Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Navbatdagi velosipedimiz Maestro. Полный нержавейка Maestro. Qosqonlarigacha нержавейка, qanot нержавейка. Hamma yog'i o'ta ham ideal holatda. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana краска holati. Bagajigacha нержавейка. Mana apparat ishlashi. Signallari ham original. Kimga shu velosipedimiz qiziq bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Dastlabki xizmatimiz ham bor. Mana pakrushkalarigacha original pakrushka, yangi pakrushka o'zida kelgan. Murojaat qilinglar. Marg'ilon shaharida 95 091 61 60 telefon raqamimiz. 3 200 000 so'm kelishtirib beramiz. Hoji tog'alar, hoji dadalar, akalar, yosh katta akalarga rosa qulay minishga, chiqib tushishga ham mos. Zanglamaydi, chirimaydi, нержавейка. Bitta gellab, shampunlab yuvib bersangiz yana yangi bo'lib yaltirab turaveradi. Murojaat qilinglar. Doim zo'r udarini qo'yishda davom etamiz, zo'rlarini qo'yamiz. Faqat bitta like bilan obuna bo'lib qo'ysangiz, foydadan xoli bo'lmaydi. Zang tushmagan o'zini gaykalari. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.